Assalomu alaykum, avtoliziya obunachilari, omonmisiz? Bugun biz Toshkent Sergeli China Motors'tamiz. Bizani lokatsiyamiz juda ham oson topilishi. Bitta orientir aytib boraylik, bu tarafta mostdan tushganda, to'g'rimi? Mostdan tushganingizda o'ng qo'lingizda keladi spes texnikalarni shuna orqa tomonda joylashgan. Bemalol kelib, shartnomalaringizni tuzib, ofislarda o'tirib, hozir Ramazondan keyin bir pela choyimizga ham mehmon bo'lishingiz mumkin. Bugungi mavzuyimiz esa juda ham ko'pchilikning talab va istaklariga asosan Jack Sunray avtomobili, anaqa mikroavtobusi bo'ladi. Bilasiz, Xitoy butun dunyoni egallamoqda. Xitoy aynan avtotransport yo'nalishi bo'yicha maxsus institutlarga ega, juda ham malakali mutaxassislar ishlaydi. Misol uchun Italiya dizaynerlari buni ustida ishlagan bo'lsa, texnologiya Germaniya hisoblanadi. Bemalol o'zingizni biznesingiz uchun aynan Jack'ni tanlashni maslahat beraman. Endi esa texnik obsujdeniyaga o'tamiz, ketdik. Hurmatli obunachilarimiz, oldin xabaringiz bor, mikroavtobusni obzor qilganimda oq rangini obzor qilgan edim. Endilikda esa mijozlarning talab va istaklariga asosan kumush ranglisi va bizni tilimizda GK2 deydi. Gang, demak, mokri asfalt rangi, delfin rangi ham deb atashadi. Mana bunaqa rangi ham hozirgi kunda sotuvda mavjud. Bir uchta biznesmen aka-ukalar kelishdi. Oshna do'stlar ekan, ular aytishdi, bizaga bir xil qora rangi kerak deyishdi. Qora rangini ham muhayyo qilib berishdi avtosalondagilar. Umuman muammosi yo'q. Siz xohlagan ranglarni imkon qadar avtosalon tomonidan harakat qilib beriladi. Hozirgi mikroavtobusimiz esa 21 o'rindiqdan iborat. Aynan turizm sohasida faoliyat ko'rsatayotgan biznesmenlar uchun yoki viloyatdan viloyatga liniyaga qatnayotgan. Bo'lmasa, Jack Rossiyada ham juda ham rivojlangan avtomobillar qatoriga kiradi. Rossiyaga yo'lovchilarni tashuvchi akalarimiz uchun ham mikroavtobuslarimizni tavsiya etaman. Nima uchun? Chunki nafaqat oldi qismida shofyor uchun, balkim orqa o'rindiqda ketayotgan mijozlar uchun ham juda ham qulayliklari mavjud. Umuman texnik holatiga o'tadigan bo'lsak, bu ham gazga ham benzinga harakatlanadi. Euro 5 motorga ega, yonilg'i turi metan va benzin. Metan 160 litr hisoblanadi. O'rindiqlar soni 21 ta. Umumiy og'irligi esa 4000 kg hisoblanar ekan. Demak, 4 tonnalik ushbu avtomobilimiz. Balandligi, demak, 1877 mm ichki qismidan hisoblanar ekan. Ketdik, ichini ko'ramiz. O'rindiqlar. Demak, chiqishdan oldin eshiklarimizni ochganimizda mana bunday paroklar o'zi chiqib keladi avtomatik. Eshikni yopganingizda esa avtomatik kirib ketadi. Ushbu paroklar, davayti sinab ko'ramiz. Вот, ko'rishingiz mumkin. Endi esa buni ochamiz. Ochilishi, eshikni ochilishi ham juda ham yumshoq. Endi esa o'rindiqlarga o'tamiz. Mana bir yigitimizga, bir yigitimizga obzor qilishdi. Bo'ylari 1.80 ekan. Umuman mana bu tepa qismiga patologiya bo'ylari tegib qolgani yo'q. Endi esa o'rindiqlar juda ham qulay. Har bir o'rindiqda mana bunday qo'lingiz turgachlari mavjud va o'rtada mana uchta, demak, ko'p pul to'laganlar lyuksda, kam pul to'laganlar o'rtada deganday o'rindiqlar ham mavjud qo'shimcha bu. Har bir o'rindiqlarda zaryadnik qismlari joylashgan telefonlaringiz uchun va ajoyib pardalar ham mavjud. Bilasizmi, ushbu mikroavtobusimizdan 17 o'rindiqligi ham mavjud. Bu esa 21 o'rindiqligi haqida gaplashyapmiz. Ko'rishingiz mumkin. Qulay juda ham. Men bugun o'zim bo'lib qolganim uchun sal obzorga qiynalyapman. Xudo xohlasa, keyingi safar kamera chekitimizga kelishadi. Bu safar shunaqa bo'lib qoldi. Endi esa salon qismiga o'tamiz. O'zgarishlar katta. Oldingi obzor qilgan mikroavtobuslarim oddigina magnitofonlik bo'lgan, akustikasi endi esa mana bunday monitorlardan, multimedialardan iborat. Bluetooth'ingizni bemalol ulab, akustikadan foydalanishingiz mumkin. Multirodlari, rollarimiz bor. Demak, bu yerda ko'rishingiz mumkin
Mexanika korobkası bo'ladi, avtomat bo'lmaydi. Kamdan kam holatda avtomat bo'lishi mumkin. Buyurtmaga asosan, sababi mikroavtobuslar juda ham uzoq yo'llarga moslashtirilgani uchun mexanika qulayroq. Chunki benzin tugab yo'lda uchib qolsa ham sudarab ketish imkoniyati bor. Avtomat korobkalarda bunday holat yo'q. Endi esa eshik qismlarimizni ko'rishingiz mumkin. Hamilyukrovka ikkita eshikda ham joylashgan. Oldi qismiga 2 kishi bemalol o'tiradi. Orqada esa 21 kishiga mo'ljallangan. Har bir mijoz uchun alohida konditsionerlarni axlash liniyasi tepa qismida joylashgan. Mana bu yerda esa monitorimiz bor. Bemalol bundan kinolar fleshkaga ishlaydi. Foydalanish mumkin. Bemalol ko'rib ketishi mumkin uzoqqa. Bu zo'r. O'shaning uchun biz ko'proq turizm bilan shug'ullanayotgan biznesmenlarga buni tavsiya etyapmiz va uzoq yo'lga harakatlanadiganlar uchun ham. Endi esa, hurmatli obunachilarimiz, ha, o'rindiqlar tekstil terlatmaydi. Shu tomonlama ham zo'r va yumshoq ekan. Mana yaqindan ko'rsatyapman yumshoqligini. Ko'rasizmi? Yumshoq. Endi men sizga hozir buni orqa tomonlarini ko'rsataman. Shinasiga o'tamiz. Shinasi oldi tomonda bittalik, orqa tomonda ikkitalik shinalardan iborat yumshoq shinasi. Shinamiz 16 dyumlik shinalarimiz va orqa tomonda fara qismlari. Bu tepada zadnik kamera ham bor. Ko'rdingizmi? Eshigi. Orqa o'rindiqlarni olib, bemalol bagaj yuklashingiz ham mumkin. Ushbu avtomobilni hozirgi kunda xarid qilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlar bilan bog'laning. Narxi bo'yicha, to'lovlari bo'yicha yigitlarimiz, mutaxassislarimiz sizga ma'lumotlarni berishadi. Prechisleniya qilishingiz mumkin yoki naqd to'lovga to'lovni amalga oshirishingiz mumkin. Mana bu kraskalar juda ham sifatli. Kraskadan bo'lgan, demak, chunki juda ham ko'pchilik ko'p blogerlarni obzorim qildim. Aynan Rossiyadagi blogerlar aytishyapti. Bizda qor tus sepiladi. Ancha yil xizmat qildi, sarapinasi yo'q deb kuzovga alohida baho berib o'tishgan. Mikroavtobusimiz orqa va oldi balonlari ham tor-ta-da. Endi esa mikroavtobusimiz mana bu rangini ko'rsatmoqchiman. Buni 17 o'rindiqligi ancha bundan kichikroq hisoblanadi. Mana shu orqa qismi bo'lmaydi-da, hozir u tamojniyada ekan, syomka qila olmadim. Bu rangi ham juda chiroyli ekan. Menga ko'proq mana shu rangi ham yoqdi. Bemalol xarid qilsangiz, nalichida bor. Hozirgi kunda oq rangi ham mavjud. Tashrif buyuring. Hozir bizda taqdir avtomobillarni mijozlarga topshiramiz. Sababi hozir mijozlarimiz avtomobilni ko'rmasdan xarid qilishga kelishibdi. Aynan YouTube'dan videolarni ko'rib, hozir imkon qadar agar ketib qolmasam mana shu mijozlarimizga avtomobillarni o'z qo'lim bilan topshirib ketaman. China Motors faqatgina sizni orzularingizni amalga oshiradi. Bu yerda elektromobillar, spes texnikalar va bemalol mikroavtobuslarni xarid qilishingiz mumkin. Omon bo'ling, yaxshilikda ko'rishguncha azizlarim.